Assalomu alaykum hammaga. Hozir Sihat klinikada navbatdagi operatsiyani qilyapmiz. Bemor 27 yosh, uylanmagan. Uylanishdan qo'rqib yurgan, hech kimga aytolmagan. Nima muammo bor? Jinsiy holati tug'ma qiyshiqligi. Jinsiy holat qiyshiqligi sababli qo'rqqan, uylanishga to'sqinlik qilgan, oxiri uydagilariga aytgan, tekshiruvlarni qilganmiz. Tekshiruvlar natijasida jinsiy holati tug'ma qiyshiqligi aniqlandi. Hozir bunaqa holatda operatsiya faqat operativ yo'l bilan hal qilinadi. Hozir qilayotgan operatsiyamiz misrlik olim professor Sher bo'yicha jinsiy holatni to'g'irlash, ya'ni rotatsiya qilib to'g'irlash operatsiyasi o'tkazildi. Ya'ni operatsiya davomida tikilgandan keyin, kavernalar tikilgandan keyin, rotatsiya qilingan shaklda tikilgandan keyin